Hammangizga salom do'stlar, sizlar bilan Creeper Gamer. Bugun biz PvZ Plants vs Zombies 2 ni o'ynaymiz. PvZ qisqacha aytilganda xullas o'yinni boshlaymiz. Menimcha ko'p odamlar bu o'yinni o'ynagan. Kechirasiz, video davomida o'yinning ovozi baland bo'lgani uchun ovozim unchalik eshitilmagan. Men ham endi buni ikkinchisini o'ynayapman. Hammaga ketdik. Bu yerga qo'yyapti, o'rgatyapti. O'rgatmasa ham o'zim bilaman. Menimcha endi zombilar keladi. Ikkinchisini bu birinchi marta o'ynab ko'ryapman. Ikkinchisi boshqacharoq ekan. Hozir o'zingiz ko'rib olasiz. Ochildi. Zombilar kelyapti. Eng kuchsiz zombi shu qafasda o'ldiradi. Mana bittasi endi. Yana bitta qo'yamiz. Zombilarni ko'paydi, zombilar ko'paydiyapti. No way. Buni kuch ko'proq bo'ladi, mana ko'tarib miyasi. Sal kuch ko'proq bo'ladi. Zombiga qaraganda. Yaxshi. Birinchisi juda oson. Menimcha yangi plant beradi bizga. Yangi o'simlik. O'zbekcha aytsak. O, gul berdi. Yaxshi. Bu qanaqadir sunflower. Bu gul emas ekan. Bu kunga boqar ekan. Hozir tushunarli. Endi 3 ta qator bo'ldi. Stop. Siz hozir bundan bilmasdan ko'ryapsiz. Shunga iltimos obuna bo'ling. Sunflower. Kunga boqardan qo'yamiz. Yana kunga boqar qo'yamiz. 3 qator to'la kunga boqar qo'ygandan keyin bu yerga mana nima edi? Ular otadigan narsani qo'yamiz. Mana. Kunga boqarlar flash berar ekan bular. Yaxshi. Hammasi o'zi 2 qatordan bo'ldi. Ikkinchisi juda oson ekan. Menimcha endi yana bitta yangi narsa beradi bizga. Yaxshi. Bo'ldi. Qanday narsa beradi? Kartoshka. Kartoshka emas, do'stlar, bu yong'oq. Buni hamma kartoshka deb o'ylaydi. Aslida bu yong'oq. Walnut. Wal devor, nut yong'oq. Menimcha. Xullas, bu aniq kartoshka emas. Ko'rib turgan narsangiz. Bu shunchaki yong'oq. Ana yong'oqni topib qo'yaylik. O'ynagan bo'lsangiz kerak. Yong'oqlar nima qilishini bilsangiz kerak. Yong'oqlar shunchaki devorga o'xshab qotib turadi. Uning happasi juda ko'p bo'ladi, shuning uchun mana zombilar uni ancha vaqt yeydi. Boshqa o'simliklarning happasi kamroq bo'ladi. Oddiynikiga qaraganda. Kartoshkani ko'ribman. Yong'oqni ham qoldi. Tezroq boshiga qalpoq kiygan kaskani zombilar kelishni boshladi. Kunga boqib qo'yarman. Mayli, yaxshi. Kartoshkani ko'proq beradi. Bichara mana kapısı kam qoldi. Çünkü bitta sunflower. O 25 ga mana
Bu lekin kartoshka. Bu haqiqiy kartoshka. Potato, mine, kartoshka. Portlaydigan kartoshka. 3 ta portlaydigan kartoshka turibdi yerga. Sunflower. Bu pasta bor ekan. 3 ta chelak kiygan zombilar. Bular juda kuchli. Sekin qiyinlashyapti o'yin. Bu qachonga bitta gul. Yep koyma. Yep koydu. Bunu hem yap koyuyordu. Yok, yana bir yap koydu. İki kataram yeter. İki kataram. Atar degan bir narsa. Уже yutdik menimcha. To'g'rimi? Ha. Voy, buni zo'r narsa-ku bu. Kambaga pult. O'zbekchasini tushunmadim. Kambaga pult. Comeback. Bular Your house mening uyim ekan. Yaxshi. Bu qabrlarni otar ekan. Qabrlarning ichidan zombilar chiqib keladi. Oxirida. Shuning uchun bular qabrlarni otib turar ekan. Yaxshi boshida bizga o'rgatyapti. Juda oson qilib beryapti o'yinni. Kartoshkaga qo'yib. Ana 5'te oldu. Ya kartoshkalarni yeb tashlabdi. Hamma kartoshkalarni pashti. Balkim hamma kartoshkani yeb tashlabdi. Fight chili. Chili nima bo'lsa. Salom qo'shni. Men inglizchani yaxshi bilmayman, unchalik tushunmayman. Taco mana qo'lda ishlab turgan narsa bir narsa deyapti. Yeb tashladi. Menga bersin. Mashinasi haqida gaplashyapti. Vaqt orqaga qaytyapti. Yo'q. Vaqt juda ham orqaga qaytdi. Menimcha endi biz Misr tomonga Misr. Bularni gaplarini voy Misr. Yo'q, bu kuchaytirar ekan. Yaxshi, bo'ldi, men tushundim. Endi o'yin qiyinlashsa kerak. Bunaqa zombilar sal kuchliroq bo'lsa kerak, oddiy zombidan ko'ra. Gipski va oddiy zombi bilan bir xil ekan. Dayan
Ha ha. Caydı. Yaxşı. Bu. Sunflower yok mu? İtiraf kapı. Bir gitti. Adi atabilirim. Walnut degan narsa zor yaxshi. Men boshida unchalik qiyin emas. Mana quyoshlarni o'g'irlayapti do'stlar. Quyoshlarni qidirayapti. Yaxshi. Ya biz qanaqa narsalar qilyapti? Nega plant bermayapti yangi o'simlik? Ular unchalik kerak bo'lmayapti yangi narsalar. Wow. Nimaligini tushunmadim, mayli narsa qilyapti. Uğraş başlandı. Ya gülsüz qanday qilib pastdagi narsalarni ishlatamiz. Bayağı ozorgina narsa. Ikkitagina gul bilan qanday shunday qilib bo'ladi? Atalab gulni olib tashlabdi. Namanya cukup mana bukan belum kelihatan baik kita lihat ini coba penyerap itu siapa enggak mana kamu ini saja benim çıkıyor zombiler tıkışık oldu. Bakır büyükler zombiler ya yana plant vermedi. 3 marta ettim. 3 ay bilan plant vermedi. O'zbek. O'zbekcha qilib aytaveraylik. Endi o'zimiz beramiz. Biz 3-chi levelga levellarni gapiramiz. 3-chi leveldan keyin bizga yangi plant berar ekan. Alright. Shu levelni yutsak aniq bersa kerak. O kulbet rahmat. Yaxshi bo'ldi rahmat. O endi ancha qiynaldi o'yinda. Bak. Bizga qiyin bo'layotgani yo'q unchalik. Bundan qo'yaman.
Bunlarga qilish kerak edi. Yaxshi. Juda kuchli ekan lekin. Shamol bilan kelyapti. Ya bo'ldi mi? Wo, menga yoqadigan o'yin. Eng zo'r shular. Mana? Nega yangi plan onu 12 bo'ldi soat. Wow. Ya bu hala açılmayan ekan serida. Ya hala açılmayan. Ya böyle karakterler açılamıyor. Level açtı benimki endi yaxshiroq, kuchliroq, ko'proq HP olsa kerak endi. 5-chi level. Birdan gap qilmas, yana bir marta aytaman. Voy do'stlar. Bu nima bu? Mana qizil bo'ladi ekan. Mana to'xtanglar, kirmayman, boshqa narsaga kirmayman. Kirib bo'lmayapti do'stlar. Bu yerda boss bilan o'ynayotganmiz 6-levelda. Keyin mana narsa, yo'q. Menga yoqadi bu ikkita o'tar. Ikkita kallali nima deydi? Xullas gul
bunga bak. Mushtidan tasha yediradi. Bu nima qilardi bilmadim, tushunmadim. Bu bo'yicha keyingi levelda shu levelni yutsangiz bo'ldi menimcha. Yangi plant beradi bizga. Release plant. Yok mana qilaverib Afsuski bugungi video shu joyda tamom bo'ladi. Hammaga xayr.